bazı kaynonalar kaltafahm ekanligini ko'ramiz. Bazı onalar undan oshib tushadi. Men qizimni shu uchun tuqqanmanmi? Sen kim bo'libsan-ki meni qizimga bu ishni qilasan, bu gapni gapirasan? Bazı erkaklar ham nihoyatda kaltabin. Xarakterlarimiz, fe'l atvorimiz to'g'ri kelmayapti, shuning uchun ajralamiz. O'ylab uylanish kerak. Uylangandan keyin yashash kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar: "Taloq qilmanglar ayollarni." Ayollarni taloq qilinishligi uning sinishligidir dedilar. Ayollarni to'g'ri tarbiyalash kerak. Hazreti Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qizlarini hayoda, iffatda, ofiyatda tarbiyaladilar. Mana shunday yuqori maqom, ulug' martabalarga erishdilar. O'zimiz ham sadoqatli bo'lsak, to'g'ri so'z bo'lsak, hayotimiz farovon, turmushimiz go'zal bo'ladi.